Kıssası Rabgozi. Farishtalar, cinler ve odamlarning yaratilishi haqida söz. Alloh taolo farishtalarni o'tning yorug'idan, parilarni esa o'tning alangasidan yaratdi. Ularning asllari bo'lsa hamki, uch narsa bilan farqlanadilar. Biri shuki, farishtalar nurdan, parilar alangadan bino bo'lgandilar. Ikkinchisi shuki, farishtalar malak deb, parilar esa jin deb ataldi. Uchinchisi shuki, farishtalarning makoni osmonda, jinlarniki esa yerda bo'ladi. Xabarda kelishcha Alloh taolo jahannam ichida ikki maxluq yaratdi. Biri erkak arslon suratida, oti Jablit. Ikkinchisi esa urg'ochi bo'ri suratida, oti Tablit. Jablitning quyrug'i dumi ilonga o'xshash, Tablitning quyrug'i chayonga o'xshash. Allohning farmoni bilan ikkovining quyruqlari do'zax ichiga tushdi. Bunga qadar do'zax ichida na ilon va na chayon bor edi. Jabroil alayhissalomga farmon bo'ldiki, Tablitni nikoh qilib Jablitga bergin deb. Hamma mahluqotlar ichida eng birinchi nikoh shu edi. Ungacha nikoh bo'lmagandi. Tablit bilan Jablit qo'shilgach egizak nasllar, bir o'g'il, bir qiz tug'ila boshladi. Jablit tug'ilgan qizlarni biriga tug'ilgan o'g'illarga berar edi. 7-chi farzand ko'rganda o'g'liga Xoris deb nom berdi. U g'oyat makkor bo'ldi. Jablit u bilan birga tug'ilgan qizni Xorisga berayin deganda Allohdan farmon bo'ldiki, bundan buyon birga tug'ilganlarni nikohlamagin. Oldin tug'ilgan o'g'ilga, keyin tug'ilgan qizni bergin. Jablit Xoris bilan tug'ilgan qizni boshqa o'g'ilga berdi. Bundan Xoris o'pkalab, boshqa qizni olishga unamadi. Do'zaxning holi bir burchagida o'tirib, ibodatga mashg'ul bo'ldi. Ko'p yillar ibodat qilgach, Tangri uni 6-chi qavat yerga chiqardi. Unda ham ko'p ibodat qilgan edi, 5-chi qavat yerga chiqardi. Unda ham ziyoda ibodatga mashg'ul bo'lgandi, bu dunyoga chiqardi. Bu dunyoda ham chandon ibodat qildiki, mashriqdan mag'ribga qadar Xoris sajda qilmagan bir qarich ham yer qolmadi. Shundan keyin Alloh taolo uni osmonga chiqardi. Unda ham ziyoda to'atlar qilgani bois ikkinchi osmonga chiqardi. Shu tariqa 7-chi osmonga ham chiqdi. So'ngra jannatga kirgizgandi. U yerda farishtalarga ustoz bo'ldi. Shunda Xoris otini o'zgartirib Azozil deb atadilar. U istasa jannatga kirar, istasa osmonga chiqardi. Onadan tug'ilgandan keyin 3000 yil o'tgandi. Oyat: Eslagin ey Muhammad, ul vaqtki Parvardigoring farishtalarga dedi: Sajda qilinglar odamga. Bas sajda qildilar hammalar, ammo iblis sajda qilmadi. Bu iblis Azozil edi. Aytishlaricha Azozil jon urug'idan edi. Shundan keyin yer yuzida o'tgan jon otliq maxluq yaratildi. Oyat: Va undan ilgari jinlarni yaratdik. Biz esib turgan o'tdan, rivoyatlarga ko'ra ular
dünyada 70 ming yıl turdular. Allohga gunohkor bo'lgach ular ketkazildi. O'rinlariga Jon ibn al-Jon otli xaloyiq keldi. 18 ming yıl umr ko'rdilar. Ular hamosiylik qilgach o'rinlari farishtalarga berildi. Farishtalar 70 ming yıl turdilar. Azazil ular bilan birga edi. Dunyoga ko'ngil bog'ladilar, bu Allohga xush kelmadi. Mendan boshqaga ko'ngil berdingiz, sizlarni ketkazurman. Keyin xalq yaratib bu mulkni ularga berarman deb xitob qildi. Oyat. Albatta men yer yuzida xalifa o'rinbosar yaratmoqchiman. Yana bir xabarda aytishicha Alloh taolo dunyoni yaratgandan so'ng yer mulkini qushlarga berdi. 7000 yil qushlar ixtiyorida bo'ldi. Undan keyin Jin ibn al-Jonga berdi. Ular ham 7000 yil umr guzaronlik qildilar. Gunoh, shariatga xilof ko'p ishlarni qilganlarki, qon to'kkanlari uchun yer yuzi tasarrufini ulardan olib farishtalarga berdi. 7000 yil bo'lgandan keyin ulardan ham olar vaqt kelgach Alloh taolo men yer yuziga xalifa yaratarman deb xitob qildi. Farishtalar bu xitobni eshitgach g'amgin bo'ldilar va ilohi yer yuzida gunohkorlar va qon to'kuvchilarni yaratarmisan? Yer mulkin biz tasbih va tahlil aytuvchi dardan olib ularga berurmisan dedilar. Xitob qildi. Men bilurman. Sizlar bilmassiz. Savol. Farishtalar odam farzandlarini ko'rmagandilar va ularning fasodishlar qilganlarini va qon to'kkanlarini qayerdan bildilar? Javob. Darhaqiqat ular odamlarni ko'rmagandilar, ammo Jin ibn Jonni ko'rgan, gunohkorliklarini bilgan edilar va shunga qiyosan so'z aytgandilar. Alloh taoloning sizlar bilmagan narsalarni men bilaman deyishiga sabab shuki, birinchidan Allohning ushbu kalomiga ko'ra u zot aytadiki, Muhammad Mustofa alayhissalom odam farzandlaridan bo'ladi. Bu jahonni, oy, quyosh va barcha narsalarni uning suyukligi uchun yaratdim. Kim mening do'stim ekanligin o'zim bilurman. Sizlar bilmassizlar. Ikkinchidan Alloh taolo shunday debdir. Men bilaman sizlarning ibodatlaringiz o'ziga bino qo'yish bilan aralash va ularning gunoh ishlari uzr bilan aralashgan. Uzrli gunoh mening nazdimda ujublik gunohdan mahfubroqdir.